Barchamizga ma'lum ki yangilanayotgan O'zbekistonning yangi zamonaviy jarayonlarga mos yanada mustahkam konstitutsiyaviy qonun loyihasi taqdim etildi. Ushbu yangilanayotgan konstitutsiya loyihasi bilan tanishar ekanman. Shunga amin bo'ldim ki ushbu loyiha orqali ilk marotaba uzluksiz ta'lim tizimi, uning turlari va shakllari, davlat va nodavlat ta'lim tashkilotlarining rivojlanishi davlatning ustuvor vazifalari qatoridan joy olmoqda. Bu qonunlarning konstitutsiya darajasiga ko'tarilishi bolalar bog'chasidan tortib universitetlargacha barcha ta'lim tashkilotlarining yanada rivojlanishi uchun mustahkam huquqiy zamin bo'la oladi. Loyihada ta'kidlab o'tilgan eng muhim yangiliklardan biri bu alohida ta'limga ehtiyoji bo'lgan bolalar uchun ta'lim tashkilotlarida inklyuziv ta'lim va tarbiyaning tashkil topishidir. Bu norma shunday nuqsonlarga ega bolalarning yakkalanib qolmasligi, jamiyatning to'laqonli a'zosi bo'lib shakllanishi va kamol topishida juda muhim o'rin tutadi. Talaba sifatida meni quvontirgan yana bir jihatni ta'kidlab o'tishim lozim. Oliy ta'lim tizimiga oid masalalarning konstitutsiya darajasida belgilanishi, oliy ta'lim tizimiga tashqi kuchlarning aralashuvini cheklash, sifatli ta'lim tizimi va dunyoda raqobatbardoshlikni yanada oshirishga xizmat qiladi. Men o'z huquq va burchlarini chuqur anglagan, yurtimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shishga tayyor talaba sifatida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan siyosiy islohotlarga hamda ta'limimizdagi yangiliklarga befarq emasman. Aziz tengdoshim, siz ham befarq bo'lmang.